Ertalabki savdolardan biri, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Sotildimi, xudo xohlasa? Sotildi aka. Qanday narx bo'ldi, aytib yuboring. 2012. Aha. O'tib пятно lar bor. 21 million 400. 21 million 400. Gazlari bor, a? Propan. Propan. Gap yo'q aka, barakasini bersin. 21 million 400 ga 07. Nexia ham sotilyapti ekan, bozorga endi kelyapti, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, sotilyapti. Assalomu alaykum, ha, sotilyapti, ha. Aytib oling ma'lumotlarni. Yili 14, краска si toza, Aha, nima motor bu? Gibrid Gibrid deymi? motor, ha? Простой ekan, ha, salon. Простой salon, ha. Краска si toza. Konditsionerchi? Konditsioneri yo'q, Konditsioner простой yo'q. Salon. Qancha deyapsiz, xudo xohlasa? 55 million so'm. 55 ming o'tadigan joyingiz bormi? Bor, xudo xohlasa. Telefon nomeri ayting. 97lik Aha. 567 Aha. 77 88. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Charchamang. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Charchamadingiz, sotilyaptimi? Sotiladi. Ma'lumotlar aytib bering bir sidra, xudo xohlasa. 88-yil. Aha. 09 09 bu. Aha. Qancha deyapsiz? 15 deyapman. 15 deyapsiz. Kelishtirib berasizmi? Kelishtiramiz. Telefon nomeri ayting. 99lik Aha. 409, Aha. yo'q, 404 Aha. 07 75. Qiziqqanlari bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Sotilyaptimi aka? Ha, sotiladi. Ma'lumotlar aytib yuboring. Bir sidra sotaveramiz. Yili 2004. Aha. Краска lar qanday? Краска освежить qilingan. Qancha yurgan? 736 ming yurgan ekan, a? Yo'q, 370. Ha, 370 mi? Ha, bu Ha. yoqni ko'rmabman. Nima motori bu? Shu Sons Trambler. Qancha deyapsiz, xudo xohlasa? 3,5 ming. 3,5 deyapsiz. Kelishtirib berasizmi? Ha, kelishtirib beramiz. Telefon nomeri ayting aka. 91lik. Aha. 101 Aha. 3307. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Sotilyaptimi aka? Ha, sotilyapti. Aytib yuborasiz ma'lumotlarni. 2021. Aha. Xo'sh, 46 ming yurgan пробег i. Aha. GT Line pozitsiyasi 22 500 deyapmiz. GT Line, ha, bu eng full Eng pozitsiyasi. full pozitsiyasi. Qancha deyapsiz? Koreyskiy 22 500. 22 500. Bo'ladiganimi? O'tib beramiz. O'tib beradigan joy O'tib bor, beramiz. a? Краска si toza, 46 ming yurgan, propanda. Propani bor, a? 360 kamera, panorama tomi bor. Bu full pozitsiyasi bo'ladi. Kia K5 ni GT Line. Ko'pchilik buni bilishmaydi. Xo'p, telefon nomeringizni aytib olasiz. Sonli 106 Aha. 0070. Barterga ham gaplashaveramiz. Barterga ham gaplashaveramiz. Barterga ham gaplashaveramiz. Mashina. Qiziqqanlari bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Joyida avtosavdodan ko'rib olasiz aka. Instagram. GT Line pozitsiyasi mana shu bo'ladi. Assalomu alaykum, Odil aka, hormang, charchamadingizmi? Charchamayapsizlarmi? Ishlar yaxshimi? Ichimizlar bo'lyapti. Sotyapsiz, xudo xohlasa. Sotyapmiz, xudo xohlasa. 26-yil. Aha. Premier Plus, 8000 kilometr yurgan, propan gazlari bor. 16 ming so'rayapmiz. 16 ming so'rayapsiz, o'tib berasiz. O'tib bergan joyi bor. Propani bormi? Propani bor, gazlar bor. Tayyor mashina. Telefon nomeri ayting. 91lik Aha. 100 14 41. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Charchamang, sog' bo'ling. Charchamang aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Sotilyaptimi? Sotamiz, ha. Sotasiz. Ayting ma'lumotlarni. 2014 Aha. Lux konditsioner, gibrid motor, Oho. 279 ming yurgan. Aha. Orqa bagajda краска si bor, ichiga o'tmagan. 46 millionga beramiz. Ata, qolgan joyi toza. Ha, tekshirib oladilar, oldiga yorug' tushmagan nima oldilariga. 46 milliondan o'tib berasizmi? Ha. O'tib beriladi. Genda pulini o'tib beramiz. Hoppa. Telefon nomeri ayting. 99lik Aha. 687 Aha. 2 16. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi. Bemalol. Charchamanglar. Assalomu alaykum. Hormang, charchamadingizmi? Sotildimi bu, xudo xohlasa? Yo'q, qaytdik. Qaytdi. Qanchadan qaytdi? 3,5dan qaytdik. 3,5dan qaytdi. O'zi qancha deyapsiz? 4 ming bo'lsa beramiz. Ma'lumotlarni aytib yuboring endi. 132 ming yurgan, Aha. 1.6. 1.6. Ozgina краска si bor orqa крыло sida. Nechinchi yil bu? 2014. 2014, a? Gazi bor, xudo xohlasa. Gazi bor. Qancha, oxiri qanchaga berasiz? Ha, bir 100 o'tib beramiz. O'tib berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 95lik Aha. 848 Aha. 79 90. Bo'ladi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Tiniq ekan ishlari. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamadingizmi? Sotyapsizmi mashinani aka? Ha, sotyapmiz. Aha, ma'lumotlarni aytib yuboring. 2019-yil, Aha. kapot крыло sida краска bor. Aha. 4 поколение gaz, 283 ming yurgan. 7,5 so'rayapmiz, kami bor. Bu mexanika. Mexanika. Ha. Kami qancha o'tib berasiz, xudo xohlasa? O'tib beramiz. 7 dan o'tib bering dedi, hozir bermadik. Ha, 7 dan oshsa beramiz, ha. Metani bor, Ha, to'rtinchi поколение, gazi bor. 99lik, 769 01 11. Qiziqqanlar bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqishadi aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Bu Legenda mashinasi sotilyaptimi, xudo xohlasa? Sotiladi, sotiladi. Ma'lumotni aytib yuboring aka. BMW пятнашка, 85-yili, 2.2 motor, 6 поршень. Balon, malon, ходовой motor, hech qanaqa расход i yo'q. 25 deyapmiz, so'mda gaz balon, 100 talik gaz baloni bor, 300 kilometr yuradi. 25 deyapsiz? Ha. Qanchaga berasiz, xudo xohlasa? Nomingizdan kelaversin, kelishtirib chiroyli qilib Beriladigan beramiz. joyi bor, ha, xudo xohlasa. Telefon nomeri ayting aka. 50lik 711 70 69. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Charchamang. 300 kilometr yurar ekan заправка bilan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Sotilyaptimi aka bu? Sotildi. Sotildi. Oldim. Oldingizmi? Qani, ma'lumotlarni aytib yuboring. 98-yil. 18 millionga oldim. 18 millionga? Gap yo'q. Zo'r va anaqa bo'libdi, narx bo'libdi. Barakasini bersin, charchamanglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Sotilyaptimi aka? Yo'q. Sotilyapti, sotilyapti. Ma'lumotlarni aytib yuboring aka. 16 yili, toza краска, 294 ming yurgan. 60 million deyapmiz, o'tib beramiz. Metan bormi aka bunda? Metan bor. Dokumentlar hammasi joyida. Hammasi как положено. Tirikchilikmi, o'zizniki? O'zimni mashina. O'zingizniki. O't beriladigan joyi bormi? O'tib beramiz, ha, gen chiqadi, hammasi, Gen muammo chiqadi. yo'q. Zang ham tushmagan hali hech qayerga. Top toza ekan. Top toza краска. Telefon nomeri ayting aka. 93lik 083 42 48. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqishadi aka, xudo xohlasa. Charchamang. Toza Delfin 1.6 motor. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Sotilyaptimi aka? Sotilyapti. Aytib yuboring ma'lumotlarni aka. 2012, 128 ming пробег, 11,5 ming kelishamiz. Краска si toza. Toza bu. Nechinchi pozitsiya bu? Birda ikkisi. Birni ikkisi. O'tib berasizmi narxidan aka? Ha, kelishamiz. Telefon nomeri ayting. 99 477 04 08. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Sotilyaptimi bu aka? Sekin, ha, sotilyapti. Ma'lumotlar aytib yuboring, sotib yuboramiz. 2013, 1.8. 1.8. Tozami краска si? Пятно lari bor. Qancha yurgan aka? 340 ming. Metani bormi? Bor. Qanchaga berasiz, xudo xohlasa? 5300 bo'lsa beramiz. 5300 bo'lsa berasiz. Telefon nomeri ayting aka. 97lik 277 59 92. Qiziqqanlar bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqishadi aka. 5300 ga zo'r narx, xudo xohlasa, aloqaga chiqinglar oladiganlar. Assalomu alaykum. Informatsiya berdik. 22-yil, 11 800 sotildi, toza. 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 Yo'q, barakasini bersin aka. Charchamanglar. Sotilyapti shekilli. Assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? Charchamasdan bo'lyaptimi ishlar? Charchamay. Sotilyaptimi, xudo xohlasa? Sotamiz, ha. Aha, aytib yuboringchi ma'lumotlarni. 23 ga 23, hamma narsasi bor. Gazi bor, 60 ming yurgan. Tiniq turibdi ichilari, xudo xohlasa. Tiniq. Bilan. Hamma narsa ABS diska, люк bor, gaz bor. Tonirovka ruxsat 10 kun bo'ldi urganimizga. Bir yil bor ekan. Hali bir yil bor, gazi bor, to'rtta yumshoq balon bor. Qancha deyilyapti endi bu? 13 ming kami bor. Kami bor, ha, xudo xohlasa. Magnitofon, kolonkalar o'zgartirilgan. Tayyor. Keramikalar bo'lgan. Qancha o'tib berasiz endi? 100 200 o'tamiz. 100 o'tiladi. Ko'p o'tmaymiz. Telefon nomeri. 99lik 220 94 44. Qiziqqanlar bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqishadi. Tamom. Hozir 23. Nomerlari bilan beradi shekilli, aloqaga chiqib ko'ringlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Sotilyaptimi aka? Sotilyapti aka. Ayting, ma'lumotlar sotib yuboramiz. 2026, 9,5 ming kilometr yurgan, toza. Toza. Metani полик чехол i bor. Hop, nima endi? Tirikchilikmi bu yo'q? Tirikchilik. Tirikchilik. Qancha berasiz, xudo xohlasa? 7,5 ming so'rayapmiz, sunnatiga o'tib beramiz. Beriladi, Ha, telefon Gench qora, 99lik 797 17 19. Qiziqqanlar bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqishadi aka. Gen ham chiqar ekan aka, aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sotilyaptimi bu, xudo xohlasa? Aytib yuboring ma'lumotlarni aka. 80 yili. 1300 so'rayapmiz. Nima motor bu aka? 06 motor. Narxini o'tib berasizmi? Ha. Gazlari bor. Bor. Telefon nomeri ayting. 99lik 365 35 92. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Charchamadingiz? Sotilyapti mashinalar? 2011-yil. 200 ming yurgan. 4800 ga berib yuboramiz. 4800 ga berib yuborasiz. Kraskalar qanday? Kraskalar et betida bor bo'ldi. Ozgina. Metani ham bor. Metani ham bor, o'tadigan joyi ham bor. O'tadigan joyi. Telefon nomeri? 90lik. 035 30 30. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xolasa. Charchamanglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Sotyapsizmi? Sotilyapti. Ma'lumotlar ayting. 2012 3-pozitsiya, ikkita detal kraska, 300 ming yurgan. 6600 so'rayapmiz, kelishamiz. Kelishadigan joyi bor, xudo. Bor, bor. Telefon nomerini ayting aka. 90lik 242 11 55. Nargisi 2011. Mexanika u. Pitno bor, ikkita, uchta joyida. Yurgani 265 ming, 6000 so'rayapmiz, kelishiladigan joyi bor. Tirikchilikdami aka? Tirikchilikda, ikkalasi ham. Ikkalasi ham boyagi nomer, a? Ha, 90lik 242 11 55. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xolasa. Assalomu alaykum, sotyapsizmi aka? Sotyapmiz. Ayting ma'lumotlarni. 2017. 181 ming yurgan. 5,5 ming bo'lsa berib yuboramiz. 5,5 ming bo'lsa berasiz. O'zingiznikimi yo tirikchilikmi aka? Tirikchilik. Tirikchilik. Telefon nomeri ayting. 94lik 355 21 21. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Hormang aka, charchamadingizmi? Yaxshimi? Xudoga shukr aka. Xudo xolasa. Qaytdik. Qaytdi. Qanchadan? 90 dan. Qanchaga berasiz xudo xolasa? 95 lar. Kelishib ayag'ini ketaveramiz. 2020 yili 138 ming yurgan. Kapotda eshikda yonida ikkita pitnochasi bor, bo'ldi. Atak toza. Top-toza mashina. 138 ming. 138 ming. Metanlari bor. Metan bor. Muammoli ishi yo'q, hamma narsa joy-joyida. Urilgan, turtilgan joyi yo'q. 99 941 268. Qiziqqanlar bo'lsa, xudo xolasa aloqaga chiqishadi aka. Charchamanglar. Avtomat korobka. Yaxshi narxmi deyman, ko'ringlar. Assalomu alaykum. Hormang aka, charchamadingizmi? Sotilyaptimi aka? Sotildi 25 ga. 25 ga? Gap, ma'lumotlar qanday? Nechi? 2002 yili polni обслужить bo'lgan. Polni обслужить bo'lgan. Tramblyor motori? Ha. Gap, barakasini bersin. Biznes uchun Gazel. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, charchamadingizmi? Rahmat. Sotilyapti aka. Ma'lumotlar ayting. 90 million deyapmiz aka, 2007 yili. 2007. Motor ходовой qanday? Motor ходовой qilingan aka, korobka hamma narsasi qilingan. Narxidan o'tiladi? O'tiladi, o'tiladi, kam bor aka. Bu bort nechi metrlik buni? 2 ga 420 uzunligi. 420, 2 metr tepaligi. Ha. Ichi eni ham 2 metr. Telefon nomeri ayting. 50lik 50lik 585 Nechi? 585 12 12 81. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xolasa. Kattaligidan kameraga ham sig'madi. Assalomu alaykum. Hormang aka, charchamadingizmi? Tuzingsiz? Sotilyaptimi xudo xolasa? Sotilyapti. Aytib oling ma'lumotlarni. 19 yili. Yurgani 220 ming. Kraska top-toza. Ozgina navrotlar, magnitofon, 906 puluti bor. Nima desam yana. Buni narxini 5700 so'rayapman. Sunnatiga o'tib beraman. O'tib beriladi. Telefon nomerlari. 94lik 242 07 37. Qiziqqanlar bo'lsa, xudo xolasa aloqaga chiqishadi aka, charchamanglar. Assalomu alaykum. Sotilyaptimi aka? Charchamadingiz? Aytib oling ma'lumotlarni. Qo'yib yuboramiz. 2015-yil 1.6 super chaqa-chuqa kraskasi bor. Tak. 4000 ga beraman. 4000 ga berib yuborasiz. Telefon nomeri ayting. 99lik 472 58 01. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi. Variantga ham berasiz xudo. Variantga $1000 puli borga variantga ham chiqadi. Necha oyga? 2 yilgacha. Faqat Sirdaryoga. Gap yo'q, barakasini bersin. Aloqaga chiqinglar, $1000 bilan boshiga chiqadi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamadingiz? Sotilyaptimi bu? Ha. Ma'lumotlar ayting. 2014 gibrid super konditsioner. Orqa oldi butun. Kraskalar-chi? Mayda chuyda bor, urilmagan. Urilmagan lekin toza. Qancha yurgan? 250 ming. 250 ming. Qancha deyapsiz xudo xolasa? 4,5 deyapmiz. 4,5 deyapsiz. O'tib berasizmi? Ha, kelishtirib Telefon beraman. nomerini ayting. 91lik 500 18 81. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi xudo xolasa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, sotyapsizmi buni? Sotdik, xudo xohlasa. Sotdik, gap yo'q. Ayting ma'lumotlarni. 23 Aha. Kraskasi top toza 68 ming yurgan, metan baloni bor, to'rtta baloni yangi. 23 ga 24 10 200 ga sotdik. 10 200 ga Ha, avtomat. Mana shu akalarga sotdik. Gap yo'q aka. Yaxshi narx bo'libdi, barakasini bersin. Sog' bo'ling. Charchamanglar. Xo'p, 07 sotilyapti ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamadingizmi? Ayting, sotilyaptimi aka? Sotiladi aka. Ha, ma'lumotni aytib yuboring. Narxi 20 million, 2008-yil. 2008, 20 millionga berasiz. Освежить qilinganmi? 16,5 bo'lsa beraman. 16,5 million bo'lsa berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 949 Aha. 56 58. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa. Charchamang.